Xo'p, ozgina sabr qil, ozgina shukur qilgin. Qisqasi, yashamayman siz bilan. O'zim ishlab, o'zim pul topib, o'zim sayohat qilaman. Ajrashaman. To'xta, ajrashasanmi? Ha, ketaman, ajrashaman. Boshqa ko'zim ko'rinma. O'zingdan o'zgaga muhtoj qilmagin. Men Allohu akbar. Choy olib borgin, men borib futbol ko'raman. Xo'p. Meni ham ishlarim bor. Bu kiyimlarni berib yubor. Hamma o'zi bilan o'zi ovora. Ajrashdimmi, ajrashdim. Endi bu yog'iga o'zim harakat qilishim kerak. Ishlayman. Xo'sh, yaxshi, ma'lumotingiz bor ekan. Dushanbadan ish, oylik 3 million. 3 million kam emasmi? Boshimda yerim yo'q. Ikkita bolam bilan qiynalib qolamizmi deb o'ylayman. Ko'tarib bering iloji bo'lsa, uyaltirib qo'ymayman, yaxshi ishlayman. 5 million beraman. Nima deganingiz bu? Ishing boshingdan qolsin. Haqqa boraman. Voy Abdulaziz, qalaysan? Tuzukmisan? Ya Nargiz, qalaysan, sinfdosh, yaxshimisan? Qayerga ketyapsan? O'tir, ketdi. Olib borib qo'yaman o'zi. Uyga ketayotgandim. Ha, Nargiz, nima gaplar endi? Eshitdim, hayoting bo'lmabdi. Shunaqasi ham bo'lib turadi endi hayotda, siqilma. Ha, gapirma sinfdosh. Rosa siqilib ketdim, rosa bo'g'ilib ketdim. Shuning uchun nima qilish kerak endi? Ozgina toza havodan nafas olib kelish kerak. Xohlasang aylanib kelamiz ochiq havoga borib, misol uchun toqqa borib dam olib kelsak bo'ladi. Abdulaziz, sani tushunmadim. Nima deganing bu? To'xtat mashinani. Noto'g'ri tushunma, u to'g'ri ma'noda To'xtat dedim gapiryapman. Rahmat. Endi ey,